Qarang, mashinaning holatini aytib beraman. Mashinaning holatini eshitib turing, ishimizning mashinamizning holatini. 4 teshingiz ham to'liq kraska. Kapot ikkita kirayingiz ham kraska. Yaxshi tomoni orqasi ekan. Orqasi ekan? Ha, yetib olmagan ekanda. Bunday narsa aka 3 yil bo'lgan olgansiz, do'st. 3 yil bo'lgan endi bir pul olgan, sotgan endi. Men pulimga yarasha mashina olganman, tekshirib pul olmagan, o'zim olganman. Ha, bo'ldi, tushundim. Qisqasi men endi kimdir olmoqchi bo'lsa shu narsalarni bilib olsin deyman-da. Bo'layotgan narx 18 million bo'lsa beraman, generalni chiqarib bersangiz. Mayda chiqarasiz. 22 million bo'ladimi, do'st? Bering aka 22 million. Kim beradi ekan? Bormi? Berayotganlar. Bormi? Bormi, julaysiz. Ha, bo'layotgan savdoni qilaylik. Argument qanaqa bo'ladi? Generalni bo'ladi. Generalni bo'ladi. Endi olib sotib qilsa ko'p bo'ladi. Muammosi dokumentda bor aka. O'zim nomim. Abror, Tekshirib qarang. Diktashtirib, Abror. anaqa beraman. Tuppatsa gapiryapti, to'xtatib bo'lmayapti. Kam gapiradi deysiz, to'xtamay gapiradi. Qarang, siz bunday qilasiz yo bunday qilasiz? Bunday qilmang, xo'p? Sizga qarab turaman, men savdo qilaman. 18 million naqd pul beraman. O'zi 500 ming so'm qo'yib sotaman. Kim olsa ham sizga 18 million berib yuborib 500 ming so'm qo'yib qo'yaman. Bunday narsa aka. Ko'nglingiz bermaligini bilaman. Ikkovlari yo'lmayib degansizlar, 20 sotamiz. To'g'rimi, Abror? Anaqa qilaylik. Bilaman-da, ikkovlaring men ana eshitib turdim-da, sizlar gaplashib kelayotdingiz hozir aka aka. Nima deysiz? 21 bo'lsa. Hashtag aka, o'sha narxga aytasiz. Hamma videolarni ko'rib kelganman. Ularni qo'shasiz. Bancha bola olib keldim. Ha. Qarang, tushundim men sizni. Lekin mashinaning holatiga nisbatan zo'r so'radim. Mashinaning holatiga nisbatan 2 marta zo'r so'radim. Bir guring, mayli. Shuning uchun kuzatib kelibsizlar. Boshqa qo'sha olmayman. Bo'ladi desangiz, aka, 18 million 500 beraman-da 19 million sotaman, 20 lik mashina emas. Agar 20 deb o'ylaydigan bo'lsangiz, 20 sotib bo'lmaydimi? 18 million 500 naqd pul beraman-da 500 ming so'm qo'yib sotaman. 19 bering. Yo'q, aka, bilaman 19 bering deysizga. 19 sotaylik, aka, bir dehqonga beramiz. Kim olsa, minsin aka. Motor yaxshi ekan, shuning uchun so'radim. Bormi, baraka? Baraka. Faqat aka men ertaga ketaman. Assalomu alaykum. Hozir ketaman, vizam bor. Ertaga muammo bo'lmaydi, dokumentiga menga Hech qanday muammo bo'lmaydi aka. Yo'q. Uyingizdagilar shunday aytasiz, отказ qilib tayyorlaydi. Bormi? Radayaz, ayaz. Bormi? Lubi odam bor, отказ berib tayyorlarsiz, keyin bu odam kelib olib sotib qilasiz, kutib turadi. Kelishsiz. Siz qani? Kasb bilan nima ish qilasiz? Bo'ldimi aka? Videochi? Erta bu bozor chiqib turadimi? Videochining mashina zo'r mashina deb. Qarang, obzorni aytaman, 4 ta eshik kraska, kapot kraska, krila kraskaga orqasi radmi? Ichi o'tmagan, oldi ham yaxshi turibdi. Hozir ko'rdingiz, 18 million 500 ming so'mga oldim. 19 million bo'lib sizga o'tdi. Men 500 ming so'm qo'yib sotdim. Rozimisiz shu 500 mingga? Rozisiz, ha? 2008. Aka, 500 ming qo'yib sotdim. Abrorjon 500 ming qo'yib sotdim. Ha, bo'ldi. Rozisizlar? Rozimiz aka.